To'xta, to'xta. Anani qarang. Aniq shu yergamidi? Ha, aniq shu yerga edi. Ulgurmabmiz shekilli. Voy. Ey, nima qilyapsiz? Endi har ehtimolga qarshi og'riq qoldiruvchi ukol qilyapman o'zimga o'zim. Endi bilib bo'lmaydi-da, har xil holat bo'ladi. Menda bitta reja bor. Bandali aka sabr bersin. Rahmat, rahmat. Tez yordam ulgib kelolmabdi-da. Yo'q, tez yordam xolamizga. Yurak chataq bo'lib qoldi. Tog'amiz kecha o'tib qolgan. Ha, yo'q, tez yordam xolamizgami? Ha. Asha demaysizmi? Bo'l, bo'l, bo'l. Biz tez yordamda ishlaymiz o'zi aka. Senlarmi tez yordamdagilar? Tezroq kirish, agar bir narsa bo'lsa xolamga pachangni chiqaraman, o'ldiraman. Bo'l, to'xta, to'xtab tur. Narsalarni olib kel boshdadan. Bo'l, bo'l. Tezlash bo'l. Bo'ldi, bo'ldi hozir aka. Olib keldingmi? Yur. Xolamni berib qo'ydik. Yana ulgurmabmiz-da. Yomon og'riyaptimi? To'nga qamab urishdi. Yo'q. Ishqilib ko'ngli aynimayaptimi? Yo'q. Hazil miya joyida, satrasena bo'lmagan. Nimaga faqat meni urishdi, seni urishmadimi? Meni ham urdi, men hali og'riq qoldiruvchi ukol qilib oldim-ku. Ashunga menga uncha bilinmayapti. Skoriy chaqiring.